Ride Total'ın kayıt dışı. Daim şunaka. Nima bo'ldi, Kesha? Hamma uchun yoz, dengiz, quyosh, havo, suv bor. Faqat men cho'g'idagi issiq beton ichida diqqa nafas bo'lib o'tiraman. Bu qanday ko'rgilik? Kesha, xafa bo'lma, biz ham boramiz. Ishonmayman. Voy. Bir. Voy, ikki. Voy, uch. Voy, yuz. Voy, 200, voy, 500, voy, 800, 820, o'lyapman! Kesha! Nima Kesha? Nima Kesha? 100 yildan beri Keshaman! Kasal bo'lgan paytini ichi qishganmidi? Bo'ldi, bas! Toqatim tog' bo'ldi! Do'sting do'st bo'lmasa agar, undan ne foyda bo'lar? Alvida! Acaba. Menga qara, oshna. O'tir. Avarib qo'yaman. Ha, bu demak yer qay debsizlar. Yo'q. Muzeyga boruvdim. Butun dunyoni tomosha qilgandek bo'ldim. Ha. Men bo'lsam haligi isming nima? Vasiliy. Inakentiy. Men esa hamma narsa jonimga keldi. Zerikdim, yuragim siqilib ketdi. Qani edi men ham senga o'xshab oddiy xalq orasida, azamat yigitlar davrasida jovlanurib xizmat qilsam. Rus dalasi, bepoyon dala, oy nur sochar, qor yog'ar qora. Mana, yetib keldik. Voy, qay go'rga olib kelding? Porloq yo'l sabhoziga. Nimasi porloq ekan? Hech narsa ko'rinmayapti-ku. Ertaga tong otsin, hammasini ko'rasiz. Qanday go'zal bu olam, bir qara. Qanday go'zal bu olam, bir qara. Vasiliy. Vasiliy. Sen bo'lsang bo'lar juda soz. Aziz tomoshabinlar, bugungi qishloq hayoti nomli ko'rsatuvimiz shimolning uzoq aholisiga, yo'q, aniqrog'i uzoq shimol aholisiga bag'ishlanadi. Qutb kechasi tugamaganiga qaramay, qishloq xizmatkashlari dalada javlon urmoqdalar. Qishloqdagi barcha yangiliklarning bitmas tuganmas manbai oilaviy pudrat bo'lib qoldi. Aytingchi, kuzgi shudgorni xirmon qilganingizdan keyin har bir tovuqdan inkubatorlariga necha tonnadan pichan tutmoqchisiz? Yangi mehmon kutyaptilarmi? Niyatingiz? O'g'ilmi, qizmi? Aziz til tomoshabinlar, endi talablaringizga binoan Modern Talking degan qo'shig'ini Akuka Vaydirlar kuylaydi. Lav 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 bunaqa yong'indan keyin
seni sigiring rasa bolalaydi. Epliman. Hali hammangi ko'rsatib qo'yaman. Ha, meni hamma taniydigan bo'ladi. To'g'ri, butun olamga taraladi. Yana omadim yurishmadi. Qachongacha shunaqa yashayman? Endi o'zim o'ldiraman, o'g'il bola so'zim. Shunda hamma mendan qutiladi, bo'ldi. Xayr, do'stlar. Men rasvoman. Men jirkanchman. Men hali gap. Men yaramas makhlukman. Vasili! Vasili! Вовка, Вовка, бласам. Вовка. Салам! Rasadam aldım. Bana bunda. Kaymaklar bana bunda. Balıklar. Oy. Rası maraklı dam alıp siz. Yaxshilar hali hayotda g'ashtirib mendek surmagansiz. Masalan, men yoz butun yo'g'i, butun yoz ertalab o'tirdim. Kechqurun to korova porossitsa, to kura ponislish, a to vishnya zashla, svet. Olchini shurgan, bu yoqda lavlaga bosh chiqargan. Yer haydisa naq traktorda, agar himo yig'ligida yog'ir yog'ib bersa-chi, ha? Men sizga aytsam. Сценарий муалифляры Курлянский, Караваев. Кинорежиссер Караваев. Постановка Чарасом Савченко. Кинооператор Чеховский. Бастакер Раскатов. Комль Ярматов номадеги узбек фильм киностудиясы дубляж клинген. На самом интересном месте.